Birleşken Milletler Teşkilatı Baş Assambleyasının kararı bilen 3. dekabr Xalqaro Nogironlar kuni deb e'lon qilingan. Dünyada 1 milyarddan ortiq odam nogironlikdan aziyat chekadi. Bu dünya aholisining taxminan 15%. Tashkilotimizda Down sindromi, autizm sindromi, aqli zaiflik, eshitish qobiliyati past bolalar bor. Ularga ta'lim tarbiyadan tashqari tibbiy muolajalar ham qilinadi. Yurtimizda ko'zi ojiz insonlar uchun Braille yozuvidagi 143 ta kutubxona faoliyat yuritib kelmoqda. Ta'lim sohasida men 25 yil dars berar ekanman. Xuddi o'zimizga o'xshagan o'quvchilarni tarbiyalab, hayotda o'z o'rnini topib olishda qaysidir ma'noda yordam beraman. Davlatimiz rahbarini, hukumatimizning g'amxo'riklari tufayli para yengil atletikachilar katta natijalarga erishdi, jahon rekordlarini yangilashdi. Vatanga bo'lgan mehr-muhabbat, ona yurtimga sodiqligimni men o'z yutuqlarim bilan izhor etaman. Tinimsiz mashg'ulotlar, mashaqqatli mehnatlar, e'tibor va g'amxo'rlik bizni yuksak marralarga undamoqda. Bu yurtda inson qadriyatlari doim e'tiborda. Hamma narsa niyatga bog'liq. Mening orzuim O'zbekiston bayrog'ini jahon arenalarida yuksaklikka ko'tarish edi va men bu orzuimga erishdim. Mamlakatimizda Milliy paralimpiya qo'mitasi imkoniyati cheklanganlarni har taraflama qo'llab-quvvatlab, ularga hayotda teng imkoniyatlar yaratib berganligi bois biz yuksak natijalarga erishib kelmoqdamiz. Paralimpiada o'yinlari g'oliblari, sovrindorlari nafaqat jismoniy imkoniyati cheklangan insonlarga, balki o'sha 7 mucha sog' insonlarga ham haqiqiy ma'noda bir motivatsiya, bir o'rnak bo'lib kelishmoqda. Sizlarning jo'shqinliklaring, sizlarning niyatlaring, sizlarga kelajakka bo'lgan ishonchlaring hech kim sizlarni bu yo'ldan endi qaytara olmaydi. Men bunga ishonaman. Sog' salomat bo'ling.